ajratib olamiz. Mana boshladik qani poroqlan. Mana do'stlar, mana bu bir dona gurgutimizdan mana yana donalarini mana ajratib oldik. Ko'rib turganingizdek mana ana endi mana bu xosi bo'lgan massani poroqlarni mana bu yergana solamiz. Bu ichi yaxshiroq mana yaxshiroq kurs deb misol yana solishimiz kerak. To'laloq bo'lishi kerak, to'laloq. Yani to'laroq holatga kelishi kerak do'stlar. Ana boshladik solamiz buni ichiga. Buni qorifni solamiz buni ichiga. Bizlar do'stlar boshladik buni ichiga. Qorifni sola olamiz mana. Videomuz do'stlar bitkazmasdan ko'ring. Bizning mehnatimiz qadrlasangiz videomizni ishda akkauntingizda o'shalardan ko'rib chiqing. Chunki hozir kameramiz ham bu yerda. Qotmoqda tayyor. Yomon bo'lmasangiz endi. Mana do'stlar. Mana do'stlar. Mana endi portlatishni boshlaymiz. Bismillah deb. Xo'p, oldik. Bitta yoqamiz. Tuz uzma qurtdi. Mana yana do'stlar, mana bu yerga qo'yib. Qo'yamizdan qanqillatamiz ham. Qanchalar darajada qanqillaydi, yaxshilik bo'lsin. Voy billey do'stlar, dahshat aqllar, dahshat gap yo'q, ko'rilayiz o'zi. Mana shunaqa hayajonli lahzalarni ko'rish uchun doimo tek qila olam kanaliga, YouTube ga tashrif buyuringiz, kanalga obuna bo'lib, like'lab bosib, komentariyalar bosib